Avvalam var, assalomu alaykum. Zuhurdunus kanalının kadirli obunachilari, pul topar ishqibozlari, sog'misizlar, salomatmisizlar? O'rtoqlar, sizlarga ishga tayyordim. Pul toparda taqdim etamiz. Videorolikda diqqat bilan ko'rishlaringizni tavsiya qilardim. Chunki mashina idealni mashina barcha ma'lumotlarni yetkaziramiz qo'limizdan kelgancha. Bizdagi xato kamchiliklarni akamiz o'zi to'ldirib ketgan, akamiz o'zi ham juda chiroyli qilib ma'lumotlarni yetkazdirgan. Biz qisqa ma'lumotlarni yetkazib yuboramiz. Qolgan ma'lumotlarni egalaridan ko'rib olishingiz mumkin. Videorolikni diqqat bilan ko'rishingizni tavsiya qilaman. Videorolikimiz yoqsa like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Kanalimizda mehmonlar albatta obuna bo'lishni unutmang do'stlar. Qani bo'lmasam boshladik. Photon Forland 2014-yilda ishlab chiqarilgan mashina ekan o'rtoqlar. 69 talik changan zavodski motor deyilyapti. Eng yaxshisi, eng zo'ri o'rtoqlar. Changan 69 tozi zapchasi hech qayerda muammo emas. Zapchasi tili bu joydan topsa bo'laveradi. Ko'p Damaslarda, Nexialarda zapchaslari tushiradi 69 tozlikka o'rtoqlar. Xo'p, rasxodi yo'q. Mos korobka ideal deyapti. Ramasi butun profilmas baquvatidan ramasi deb shunaqa deyapti. Oldi orqa resor ekan. Oldi ham orqa ham resor ekan. Eng zo'ri bu shu taraflama zo'r o'rtoqlar. Oldi ham resor, orqasi ham resor. Gaz balon bor ekan 80 talik. Yangi venter reduktor qo'yilgan ekan mashinaga. Dokumentida umuman muammosi yo'q ekan. Kuzovdir, bort razmeri uzunligi 320 ga, balandligi 180, eniga 170 ekan do'stlar. Zavodskoy termiz izotermalni deyapti. Salonlarda vabshe idealni chotka deyapti. Salonlarda muammosi yo'q deyapti. Salonlarni mana qisqa joyda video rasm qo'yib ketyapman. Zo'r o'rtoqlar. Xo'p, nima deymiz? Mashinani yurgani, halol pok yurgani 150 ming kilometr yurgan ekan. Mana zapas balonlarini ham ko'ryapsizlar, zapas balonlari bor ekan tagida. Xo'p, nima deymiz? Yana kraskalar radnoy, hech qanaqa ligisi yo'q deyapti, kraska qilinmagan deyapti. Faqat laki quyoshda turib, laki kuyib ketgan. Atak mashina radnoy kraska. Xohlasa kraska ham qilib berishimiz mumkin, lekin kraska bo'ldi degan nom bo'lmasin deganligimiz uchun kraska tekkizirganimiz yo'q. Lak kuygan xolos deb shunaqa deyapti. Mashinani salonlarni ko'ryapsizlar, mana salonlari chotki holatda. Nima deymiz? Oldi tomonda rixtovkasi bor ekan farani ustida. Uni kelishsak qilib beramiz deb shunaqa deyapti. Kelishsak qilib beraveramiz. Qilsak kraska tegdi degan nom bo'lib qolmasin deb hech qayerga tekkanimiz yo'q. Mashina ideal deyapti. Video registratorlarigacha bor ekan, mana ko'rib turibsizlar. Eng qizig'i mashinani narxi 7.5 ming. 7.5 ming dollar kami bor, kelishamiz deyilyapti. O'rtoqlar, changana misol uchun 8 ming, 9 ming deyilyapti bozorda mashinalar. Changandan hech qanaqa kamchiligi yo'q. 7.5 ming dollar kami bor, kelishi bemalol sotib olishlari mumkin. Mashina halolib pok 150 ming yurgan ekan. 150 ming emas, 149.991 kilometrmi shunaqa yurgan ekan o'rtoqlar. Bizdagi bor ma'lumotlar shular. Agarda sizlarda ham sotmoqchi bo'lgan texnikalaringiz bo'lsa, bizlarga aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Uyda turib texnikalarni sotish imkoniyati bor. Juda ko'pchilik sotyapti. Sizlar ham bozorga olib bormasdan uylaringizda turib sotishlaringiz mumkin mashinalaringizni. Reklama xizmatlarimizdan foydalaningizlar. Yangi tadbirkor bo'lsangiz, biznes boshlagan bo'lsangiz, mahsulotlaringizni ham reklama qilib, joyiga borib reklama qilib berish xizmati bor. Tepadagi reklama xizmati bizda nomerimiz. Videorolikni diqqat bilan ko'rishlaringizni tavsiya qilaman. Past tomondagi nomer, mashinaning egalari nomerlari do'stlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Videorolikni o'tkazib yubormasdan akamiz barcha ma'lumotlarni yetkazdirgan. Akamiz bergan ma'lumotlardan bir eshitib ko'ringizlar do'stlar. Qani bo'lmasa eshitamiz akamizning ma'lumotlarini. Xo'sh, assalomu alaykum aziz obunachilar. Mana bizni mana shu safardagi Photon Forland mashinamiz sotiladi. 2014 yili. Xo'p, gurza podyomi 2,5 tonna yukni oladi. Sababi tushunmaganlar uchun bir qator tushuntirib o'taman. Resor, oldi ham resorli, orqa ham resorli, orqa resorlari usulit qilingan. Xo'p, bu mashinamiz benzin tanlamaydi. 80 benzinga ham, 92 ga ham yuraveradi. Motorda muammo yo'q, moy yemaydi, zadniy mos, korobka, hamma detallari chotki holatda, kamchiligi yo'q. 4 ta baloni holati yaxshi. Bir sezon, bir yarim sezongacha yetadi.
Orkasını uzunligi akala bunaqasiga 3 metre 20 santimetre balandligi 1,80. Xo'p, hamma yog'i zavodskoy akala. Bu qirqilib bir mikroavtobusdan boshqadan tayyorlangan emas. Hozir qisqacha abzor qilib men ko'rsatib o'taman akala. Yana bir bor qaytaraman. 2,5 tonna yukka moslashgan mashina. Hamma detali ishlaydi, o'ziniki, rodnoy. Faqat shu ikkita bakovoyni hisobga olmaganlar. Shu ikkita bakovoyimiz, xo'p, domestik qo'yilgan. Domestik bakovoyi chotga tushadi. Xo'p, akala, mashinani mana hozir ko'rsataman. Oldi, balki akala, mana balki oldi. Mana oldida ham resor turibdi, ko'rib turganlaringda oldi mana. Bu balonni orasidan ko'rinyapti, resori bor. Xo'p, yangi akkumulyator. Tak, 80 tali balon. Shu 80 ta balon bilan akala 300 km yuradi, javob aka. Xo'p, balonni ham yangi qo'ygan biz mana anularini. Nima? Mana zapravniklari, ventillarigacha balon xullas yangi holatda, kamchiligi yo'q. Xo'p, resorlar usulit qilingan. Yana bir bor aytaman, mana o'yinoq resor ekanlar, mana u narsa, xo'p, mashina yurganda bunaqasiga lippillab o'ynaydi, ko'ti dikkilab ketmaydi. Zapaska balonlarimiz joyida turibdi. Mana moslani holati, radna holatda hamma yo'g'i. Akala, men hozir mana bitta ich salonlarni ham ko'rsataman. Ha, aytgancha kraskasiga kelganda akala, radnoy kraska, kraska qilinmagan, faqat ozgina holati mana qangi sal-sal laki kuygan. Mana u xatlar, mana u hammasi o'ziniki, zavodskoy. Bu kraska qilingan emas mashina. Zavodskoy holatda. Mana orqa yuzib, orqa oynalargacha hamma joyi joyi. Akala, mana ko'rsataman. Mana salon, ichki salonlar aka. Ichki salonlar mana. Tak, yostiqchalar to'shalgan. Salon holatimiz mana shikarni, hamma yog'i joyida, obshivkalar bo'lgan. Akalar, ustidagi lyuklar ham yonadi, mana plafonlarimiz ham. Aka, yonishlari juda chiroyli holatda. Mana akalar. Orqa tepada lyuklar bor. Xo'p, video registrator bor mashinada, faqat ular bir qator ko'rsatib olish kerak elektrikka. Ozgina ishi bor akalar. Xo'p, mana holati polilar qilingan akalar. Polik, chexollar, hammasi ideal holatda. Men hozir sizlarga akalar probegini ko'rsataman buni. Akalar, mana probegi akalar, mana yaqinlashtirib hozir ko'rsataman. Mana halol holati. Xo'p, zamokni ochganda ko'rinar ekan. Tak, 149.990 aka, halol mana shu probeg. Chiqanaqangi bir qaytarilgan bir narsa qilinganmiz. Hozir akalar, mashinani xullas, uzr, kameraga qo'lim tegib ketdi. Men juda unaqangi mutaxassis emasman kamera olish bo'yicha. Xo'p, skorislar 5 tali akalar. Tak, ruchnoy tormozlarigacha ishlaydi, muammosi yo'q akalar. Mana hozir yondiramiz mashinani akalar. Mana bittada, yarimtada o'toqda qaytgancha signalizatsiyalar bor aka. Faqat pulti yo'qolgan, sababi shu. Atak pulti bo'lsa, ulab olsa bo'ladi akalar. Mana xullas holati shu mashinamiz akalar. Mana hozir men patfarni, tumanka, faralargacha yondirib ko'rsataman akalar. Hamma yog'i yonib ishlaydi. Kamchiligi yo'q, xudo xohlasa aka, mana. Sal shu remontimiz chiylayapti, ozgina tortib qo'yish kerak buni. Bir pat chiylatib o'zi yo'qoladi. Hech qanaqangi seriyozni bir muammo yo'q akalar, mana. Oldi tumangalargacha, tak tepadagi plafonlargacha yonadi. Aka, vetroglar bor. O'ta ixcham. Akala, yana bir narsani aytib o'taman. Bu yonida mana eshigi akala ochiladi. Yonida ham eshigi bor. Xullas, qulay har tomonda. Benzin gazga yuradi mashina akala. Mana holati shu. Xudo xolasa akala, yana bir bor aytaman, 2,5 tonnagacha yukni oladi, qiynalmasdan yuradi. Damasdan xipcha, ixcham, damaqsga o'xshagan xullas. Nima desa bo'ladi, shustri manevrlari ham yaxshi, yurishlari zo'r, o'ta miyaxki, yumshoq. Xadavoylari ham qilingan. Xullas, salonlarda boshqa nimalarda ishi yo'q. Hamma joyi mana akalar, kakpalojni tepa afishkalagacha o'ziniki akalar. Hech qanaqangi bir kamchilik yo'q. Faqat olib mazza qilib minadigan holatda mashina akalar. Mana akalar. Xudo xohlasa mana akalar, narxini shu 7,5 deyapmiz. Oz-moz kelishtirib oladiganlarga tushib beramiz. Akalar, buni yana bir bor ko'rsataman. Bu rama akalar, anaqangi chista rama akalar. Bu hali nima desa bo'ladi, profil ramali mashina emas akalar. Mana men hozir sizlarga yana bir bor ko'rsataman. Mana rama akalar. Buni ramasi bunaqangi, mana rama nomerlari hamma yog'i joyida akalar. Mana benzabak, mana xoya holatlari akalar. Mana balonlarning holati yaxshi. Xudo xohlasa, balonlari bir sezondan ko'proqqa yetadi akalar.
Ula shu akalar mashina holati mana qiziqqanlar bo'lsa akalar telefon qilaverasizlar, gaplashaveramiz akalar.